Assalomu alaykum, siz bilan Zafar Times. Bugun sizlar bilan ajoyib biznes ideya haqida gaplashamiz. Bu epoksid smolasidan stol-stullar yasash haqida bo'ladi. Zamonaviy standart mebel ishlab chiqarish texnikasi tobora ommalashib bormoqda. Masalan, epoksid smolali yog'och stollari odatiy mahsulotlarga ajoyib alternativ bo'lishi mumkin. Ishga to'g'ri yondashgan holda siz o'ta antikvar va kichik xarajatlar bilan qimmat mebel ishlab chiqarishingiz mumkin. Bu biznesingizning boshlanishi uchun ajoyib ideya bo'ladi. Siz birinchi o'rinda yog'och va epoksid smolasidan stol va boshqa mebellarni qanday yasashni o'rganib olishingiz kerak. Epoksid smoladan ishlab chiqilgan mebellar o'zining ajoyib tashqi ko'rinishi bilan ajralib turadi va uy muhitini o'zgartiradi. Yuza qismi epoksid smolasidan bo'ladi va quyidagi jihatlarga ega. Ajoyib ekspluatatsion sifat, narxi hamyonbopligi. Oson tozalash mumkin. Turli xil dizayn yechimlari mavjud. Epoksid smolasi shaffof va 3D effektni beruvchi suyuqlik hisoblanadi. Bu suyuqlik quriganda o'zining formasini saqlab qoladi. Epoksid smolasi turli xil ko'rinishlarda bo'ladi. Ba'zilari tekis yuzalar bilan ishlashga to'g'ri keladi. Suyuqlik quriganda o'zining avvalgi ob'yomini saqlab qoladi. Materialning afzalliklari uning narxidir. Rossiyada 1 kilogrammi o'rtacha 200-280 rubl. Stollarning har xil rangli va turli ko'rinishi bilan o'ziga mijozlarni jalb qiladi. Epoksid smolasi bilan yog'ochlarning xohlagan ko'rinishi bilan ishlash mumkin. Bu tekis, yarmi ochiq, singan yoki eski yog'ochlar bo'lishi mumkin. Stolga qo'shimcha qilib probka yoki tangalarni ham qo'ysangiz bo'ladi. Smolani defektni yo'qotish uchun ham ishlatiladi. Shuningdek, stolning o'rtasiga epoksid smolasidan qo'ysangiz effektli ko'rinadi. Stolning ozroq qismiga epoksid smolasidan qo'yganingizda epoksid smolasi asosiy, stol esa qo'shimcha detal sifatida bo'ladi. Endi esa stollardan daromad qilish uchun uni qanday ishlab chiqarishni ko'rib chiqamiz. Ishlab chiqarish protsessi bosqichlari. Birinchi, asosiy qilib biz yog'och bo'lagi yoki fanerni olishimiz mumkin. Oxirgi vaziyatda bunga xohlagan formani berishingiz mumkin. Bo'lajak stol to'rtburchak yoki tuxumsimon bo'lishi mumkin. Ikkinchi, suyuqlik saqlanib qolish uchun 4 tomondan yog'och yoki plastmas bilan chegaralab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Uchinchi, keyin esa dizayn zagotovkalarini yuzaga yotqizish kerak. To'rtinchi, stol uchun epoksid smolasi quyiladi. Agar stol qalinligi 5 sm dan oshmasa, suyuqlikni birdaniga quyib chiqamiz. Beshinchisi, agar qalinligi 5 sm dan oshsa, suyuqlikni quyish bir qancha etaplarga bo'linadi. 6. Suyuqlik quyilgandan keyin birinchi sloyni 2 sutka qurishini kutish kerak bo'ladi. Undan keyin protsedura takrorlanadi. Proses davomida pufakchalar hosil bo'lsa, ularni issiq fen bilan yo'qotish mumkin. Pufakchalar chiqishini oldini olish uchun har bir zagotovkani smola bilan qayta ishlash, ya'ni обработка qilish kerak bo'ladi. Ular qotgandan keyin yog'ochdan qilingan chegaralarni olib tashlab, yuza va burchak qismlarini shlipovka qilish kerak. Epoksid smolasi bilan eski mebellarni yangilash mumkin. Bu uchun yuza qismlarini tozalash, laklarini ketkazish va undan keyin yuza qismlarini kraskalab, smolani quyib ishlab chiqish kerak bo'ladi. Butun proses davomiyligi 1 haftaga cho'zilishi mumkin. Bu biznesni boshlashdan oldin ishlab chiqarish spetsifikatsiyasi haqida o'rganib chiqamiz. Biznesni tashkil qilishdan oldin 50 metr kvadrat joyni arendaga olishingiz kerak bo'ladi. Joyning maxsus talablari yo'q. Lekin ta'kidlashimiz kerakki, har doim turli xil konfiguratsiyadagi stollarni tayyorlashingizga to'g'ri keladi. Endi esa qanday uskunalar kerakligini ko'rib chiqamiz. Frezer katta va kuchli bo'lishi kerak. Shlifovka uskunasi. Asosiy uskunalardan biri bu sborka stoli. Epoksid smolasidan stol tayyorlash uchun alohida rasxod materiallari ham kerak bo'ladi. Bu shlifovka shkurkasi va kley uchun pistoletdir. Bu biznesda postavshiklar bilan kelishib qo'yishingiz kerak. DSP fanerlarini sotib olishingiz uchun albatta. Bundan tashqari sifatli lak va masla epoksid smolasini sotib olishingiz uchun yaxshi sotuvchilar bilan kelishib qo'ying. Sababi siz doimiy sotib olishingiz uchun. Ba'zi xizmatlar ham kerak bo'lib qolishi ehtimoli bor. Masalan, svarkachi va temirchilar. Boshlang'ich обработка qayerda qilinadi? Raspilovka va shlifovka. Bunday oddiy ko'ringan stollarni yasash uchun ham o'ziga yarasha bilim va ko'nikmalar kerak bo'ladi sizga. Balki duradgorlik ishlari bo'yicha ham kurslardan dars olishingizga to'g'ri kelishi mumkin. Savdo bozorlarini ham o'rganib chiqing. Ishlab chiqaruvchilar ko'pincha mebel firmalari bilan hamkorlik qilishadi. Ushbu yo'nalishda qanday xarajatlar kutilmoqda?
Xarajatlar ishlab chiqarish hajmiga bog'liq. Epoksit smolasidan tayyorlangan stol va boshqa mahsulotlar tan narxining 3-4 barobar narxida sotiladi. Misol uchun, stolni tayyorlashga umumiy hisobda 400 ming so'm sarf xarajat qilingan bo'lsa, siz uni bemalol 1 million 600 2 million so'm atrofida sota olasiz. Qo'shimcha xarajatlar: material sotib olish, arendaga to'lov, reklama uchun xarajatlar. Bir kunda nechta mahsulot sotilishiga qarab, ishning rentabelligini prognoz qilish mumkin. Rentabellikning o'rtacha miqdori 40% ni tashkil qiladi. Eng yaxshi sifatli stolni sotib olish uchun 4 milliondan 14 million so'mgacha bo'lishi mumkin. Bu narxlar mijozning buyurtmasiga qarab o'zgarish ehtimoli ham mavjud. Shuningdek, narxlar material va bajariladigan ishning qiyinligiga qarab o'zgaradi. Buyurtmachi mijozlarni siz ijtimoiy tarmoqlar va OLX.uz orqali topishingiz mumkin. Katta hajmda ishlab chiqarishga o'tganingizdan so'ng o'zingizning firmangiz veb-saytini ham tayyorlab qo'yavering. Sotishning yana bir yaxshi varianti mebel butiklar magazinlari bilan ham hamkorlikni yo'lga qo'ying. Chunki bu mahsulotlar o'rni butikda. Stol va boshqa mahsulotlarni uy sharoitida ishlab chiqarish. Ishning barcha jihatlarini o'rganib chiqing. Epoksit smolasini tanlashda aniqlik kiriting. Bu mahsulot shaffof va yopishqoqlik jihati pastroq bo'lishi kerak. U hatto erishish qiyin bo'lgan joylarda ham mukammal oquvchan zich to'ldirishni ta'minlaydi. Shaffoflik tufayli turli xil effektlarga erishishingiz mumkin. Birinchi, dekor uchun mo'ljallangan hamma detallarni qo'yish mumkin. Toshlar, qurigan barglar, chig'anoqlar va boshqalar. Ikkinchi, original ranglarni uyg'unlashtirib, birorta dizaynni ishlab chiqish. Uchinchi, smolaga rang berish. Ish joyingiz yaxshigina havo o'tkazib turishi kerak. Temperatura 22 gradusdan ko'tarilmasligi kerak. Bundan yuqori gradusda stollar va epoksit smolasini sifatiga ta'sir o'tkazishi mumkin. Smolaga rang berish uchun aralashtirish idishi va tayoqcha kerak bo'ladi. Aralashmalarni qancha qo'shish va ranglarni bir-biriga quyish uchun ularning instruksiyasini bilishingiz kerak bo'ladi. Komponent proporsiyalari ishlab chiqaruvchisiga qarab o'zgarishi mumkin. Dastlab smola sig'imi o'lchanadi, keyin esa maxsus qo'shimchalar. Shundan so'ng mo'ljallangan mustahkamlikka erishguncha kutamiz. Suyuq holatdagi sostav barcha burchaklarni to'ldirish uchun mos keladi. Quyuq holat esa kley sifatida ishlatiladi. Endi esa foydali maslahatlarga o'tamiz. Sifatli epoksit stolini ishlab chiqarish uchun asosiy qoidalarga rioya qilish kerak. Birinchi, smola namlik yuqori bo'lganda yomon qattiqlashadi. Kondensat havo orqali kirishi mumkin. Bunday xalaqit beruvchi omillarni bartaraf qilish uchun plyonkani stol ustiga osib qo'yishingiz mumkin. Ikkinchi, agar stolni batareyaga qo'ysangiz, smes tez qattiqlashadi. Tepa qismini qizdirish mumkin emas. Shuningdek, stolning yuzasi notekis bo'lib qolishi mumkin. Uchinchi, individual himoyani tayyorlab qo'ying. Respirator, ochki va perchatkalar. To'rtinchi, ultra binafsha nurlardan stol sarg'ayib qolishi mumkin. Beshinchi, smolaning gorizontal holatlarida polietilen bilan o'rab qo'yish kerak. 6. Agar stol yoki boshqa mahsulotlarda pufakchalar hosil bo'lib qolgan bo'lsa, qurilish feni bilan uni bartaraf qilish mumkin. Bunaqa manipulyatsiya pufakchalarni 90% gacha kamaytirishi mumkin. Epoksit smola stollarini ishlab chiqarish qonun qoidalariga rioya qilib, texnologiyasini o'rganib, siz tez fursatda o'z biznesingizni boshlashingiz mumkin. O'zingizning yaxshi ko'rgan ishingiz yaxshigina daromad olib keladi. Video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat.